Shunaqa zo'r narsalar topib qo'ydim, o'rtoqlar. Bu videoga bitta layk bosib, yaqin tanishlarga jo'natib qo'yinglar, ulgurib qolishsin. Har xil turdagi mebel, texnikalar bor. Atigi 300 mingga LG музыкальный центр imiz bor, ishlaydi, garantiya beramiz. 190 ga 90 ortoped matraslari bilan kravatimiz atiga 50 dollar. 275 ga 220 lik гостиный уголок imiz bor. Bemalol спальня qilib ishlatsanglar bo'ladi. Bu taraflari ko'tariladi. O'zini alohida kreslosi ham bor. Buni narxi atiga 3 million so'm. 430 ga 230 lik уголок imiz bor. Holatlari ideal holatda turibdi. O'zini журнальный столик i bilan журнальный столик i 90 ga 270 bo'ladi. 3 ta pufigi bor. Narxi 350 dollar. Ikkita bir xil односпальный kravatimiz bor. Размер lari 110 ga 210 bo'ladi. Ortoped matraslari bilan o'zini tumbochkasi bor. Narxi donasi 100 dollardan. Ajoyib holatda 12 talik stol stulimiz bor. Holatlari ideal turibdi. Narxi ham шоколад. Narxi atiga 350 dollar. Stolini xontaxta qilib ham ishlatsanglar bo'ladi. 190 ga 280 lik o'zini журнальный столик i bilan, ikkita pufigi bilan уголок imiz bor. Buni ofislarga yoki zallarga qo'ysanglar bo'ladi. Narxi atiga 200 dollar. Yangi Artel холодильник imiz bor. Balandligi 170, eniga 60 bo'ladi. Ichida muzlar bilan turibdi. Четкий состояние da. Narxi 2 million so'm. 130 ga 230 lik high-tech shkafimiz bor. Holatlari ideal turibdi. Bitta tarafi вешалка li, bitta tarafi полка li bo'ladi. O'zini seyflari ham bor. Narxi 1,5 million. 12 ta 100% chinordan bo'lgan stol stullarimiz bor. Holatlari ideal turibdi. Donasi 250 mingdan bo'ladi. 3 millionga buni olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar 200 ming qo'shib bersanglar, mana shu yerda bitta stolni qo'shib beramiz. Manzilimiz Toshkent shahar, egalari nomeri Telegram kanalda bo'ladi. Bemalol o'tib telefon qilib baraka qilsanglar bo'ladi. Ulgurib qolinglar.